assalomu alaykum bugungi darsimizda aktivity launch mod haqida gaplashamiz oldingi darslarimizda esilarizda bo'lsa aktiviti stek haqida gaplashgan edik aktivti stack bu ma'lum bir aktivitilarni joylashadigan joy sifatida ko'rsak ham bo'ladi va uni ishlash prinsipi ya'ni stekda stek st uslubida ishlaydi ya'ni oxirgi qo'shilgan aktiviti bilan birinchi ishlanadi ya'ni birinchi ishlashga majbur bo'ladi ya'ni ular ketma ket ko'rinadi va oxir birinchi qo'shilgan aktivitimiz oxirida oh, chiqib ketishi mumkin bo'ladi endi aynan aktiviti launch mod mana shu aktivitini qachon o'lishini qachon uni qayergacha yashashini ta'minlab beradi buni quyidagi misolda ko'rishimiz mumkin bizda launch modlar to'rtta launch mod mavjud to'rtta tipi mavjud launch modni standart single top single task single instance endi yani, misol uchun bu yerda man standartni ishlatish rinsipini ko'rsatganman default holatda yani поумолчени hamma aktivitilarimiz standart holatda ishlaydi bu yerda mana ko'rsatilgan misol Activity, birinchi aktivity ishga tushdi undan keyin uni ustiga ikkinchi aktivity uchinchi to'rtinchi beshinchi aktivitimiz ishga tushirildi va bu yerda mana to'rtgacha ishga tushirilgan va birinchi aktivitini yana qayta ishga tushirsak yangi instans, yangi obyekti yaratilib keyin yana birinchi aktiviti uni ustiga yana birinchi aktivity ishga tushib ketaveradi shu oynalar ketma ket ishga tushaveradi standart holatda endi biz unga launch modni beradigan bo'lsak single top launch beradigan bo'lsak nima bo'ladi unda misol uchun birinchi aktiv ishga tushdi undan keyin ikki uch to'rtinchi aktivi ishga tushirdik va undan keyin birinchi aktivni yana qayta ishga tushirsak birinchi aktiviti ishga tushadi va yana bir marta birinchi aktivni ishga tushiradigan bo'lsak bu holatda uh, birinchi aktiv ishga tushmaydi nimaga chunki eng tepada bizni stekimiz eng tepasida aynan o'sha chaqirilayotgan birinchi aktivi o'zi turibdi single top holatda turganligi uchun uni ustiga yana bir marta o'zini qayta chaqirishga yani o'zini qayta yaratishga yo'l qo'ymaydi bu single top konfiguratsiyasi yani endi single task bor bu juda yam biz uchun kerakli buni o'zim ko'p marta ishlatganman misol uchun birinchi aktivini single task holatda ishga şey tushirdik undan keyin ikki uchni to'rtni ishga şey tushirdik va yana biz agar birinchi aktivitini qayta ishga tushiradigan bo'lsak bu birinchi aktiviti orqaga qaytadida orqaga qaytib ya'ni bu aktivitini qayta yaratmaydi bu aktivt shou qiladida qolgan aktivitilari o'ldiradi ya'ni qolgan aktivitilar o'ladi qolgan tiv yo'q bo'lib ketadi destroy holatga tushadi buni aynan nima uchun kerak deyapman misol uchun o'ylanglar biz onlayn savdo ilovamiz bor bitta oyna asosiy oyna turibdi asosiy oynadan mahsulotlar oynasi yo'qdi mahsulotlarda mahsulotlarni buyurtma berib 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 turib undan keyin kazinka oynasiga o'tdik savat oynas savatdan buyurtma berish oynasiga buyurtma berishda buyurtma berishni bosdik bosgan paytimizd nima bo'ladi bosgan payti misol uchun bitta buyurtmangiz qabul qilin digan oyna si ochiladida va pastda asosiy oynaga o'tish degan batin turadi misol uchun endi o'ylanglar orqada bir to'rttacha aktivitimiz bor to'rttacha oynadan biz yurdik mana shu oynalar hali tirik hali o'lgani yo'q u endi mana shular o'ldirib turib asosiy oynaga o'tib ketish uchun biz nima qilishimiz kerak o'sha asosiy oynamizni laungmotini single tas qilib belgilab qo'ygan bo'lsak u biz asosiy oynani ishga tushirishimiz bilan o'zi avtomat holatda qolgan oynalarni destroy qilib tozalab o'tib ketadi demak keyingisi single instance bu yerda nima singe instanseda misol uchun birinchi aktivitini single instance qilib belgilagan bo'lsak biz keyingi aktivitilar ishga tushirilishi bilan birinchi aktivitimiz o'ziga alohida stek yaratib oladi bu alohida stek o'zida turadi ya'ni xuddiki alohida ilova ishga tushgande ishga tushadi ya'ni bu ikkinchi uchinchi aktivitidagi jarayonlar birinchi aktivitymizga ta'sir qilmaydi single instance qilib belgilab qo'ygan aktivitimizga ta'sir qilmaydi bu yerda mana launchbot qanaqa berish ko'rsatilgan manifestda laun xohlagan aktivitingizga qaysi aktivitini o'zgartirmoqchisiz launch modini ana shu holatda o'sha aktivitiga launch modni berib qo'yasizlar bo'ldi shu bilan ishlash mumkin bo'ladi endi bitta ilova yaratdim misol uchun activity main bor mainda ham hammasida tugmalari bor va hammasidagi tugmalar o'ziga kerakli second main aktivityni ishga tushiradi ishga tushirib ko'ramiz mana main activity bular hammasi hozir standart main activity mayntishga tush ichkariga qarab ketyapti stekka qo'shilib ketyapti qayta qayta yaratilib mana ko'ryapsizlar qayta qayta yaratiladi. endi second ham mana second activity, foz activity shuna holatda yaratilyapti endi bu yerda y bunda launhmodni qogiiboanhu uchun boshqacha holata boshqatdan ishga tushiraman shuning uchun hozir sekundni bosganda boshqacha ishga tushyapti xuddiki instans holatida o'ziga alohida stek yarati olyapti endi qaranglar birinchi holatda standartlini bildinglar standartda ketma ket stekda stek bir xilda stek haqiqiy stekda ishlayveradi endi biz agar main deyde, launch atddi launch launchmotni uh, single top beradigan bo'lsa va ishga tushiradigan bo'lsa, demak second 4 to'rtinchisi hammasi ishga tushdi endi main ga qaytadigan bo'lsam main at ishga tushdi va qayta ishga tushiraman desam yo'q dedi. qayta ishga tushirmayman dedi. nimaga chunki uh, bo'ldi bu single top eng tepada bitta turadi xolos boshqa turmaydi shunaqa single bu yagona top tepada bitta turadi demoqchi endi buni bosganimizda bu holatda qaysiga tushamiz bosishimiz bilan qanaqa holatga tushadi bitta xabar kelishi kerak kerakku bizga ishga tushgani haqida desanglar o'n new intentga tushadi o new intentda sizlar ishga tushganini bilib olishlaringiz mumkin endi bu holat tushundinglar endi single task qiladigan bo'lsak nima bo'ladi mana ishga tushiraman e'tibor berib turasizlar mine ishga tushdi secondni secondsefo ishga tushirdim endi minni qayta ishga tushiradigan bo'lsam orqada o'zi aslida bu yerda uchta aktivt turibdi lekin bu nima qildi bu tozalab oldi endi tozalab olganini hisobiga orqaga qaytsam eng oxirgisi bo'lgani uchun ilovadan chiqib ketadi bu single task endi uh, single instance bor hozir single instance ham ko'rasizlar ma single instance qiladigan bo'lsam hozir mani aktivti turibdi bu o'zini stekida turibdi agar men ikkinchi ko'rdinglarmi ikkinchi ishga tushirgandim qanaqadir boshqa ilovaga o'tib ketgan holatda bo'ldi nima uchun chunki bu o'ziga alohida stek sozdat qilib mayn uchun alohida stek turibdi buni task deyiladi o'zi aslida mayn alohida bitta taskda turibdi endi qolgan aktiv o'zini alohida ikkinchi tasikda joylashgan bo'lib turibdi mana shu holatda biz launchbo bilan ishlashimiz mumkin bo'ladi launchboni to'g'ri ishlatish xotiradan joyni to'g'ri foydalanishga olib keladi chunki misol uchun oynalar judayam ko'p oynalar bo'lsa foydalanvh juda yam ko'p yuradigan oynada oynadan o'tib yuradigan bo'lsa bu orqada judayam ko'p axlat to'lishiga olib keladi kolletion degan narsa bor mana shuni to'lishga olib keladi biz ittlarga to'g'ri launchlar qo'yib chiqadigan bo'lsak xatoliklarni low memory degan xatoliklarni oldini olgan bo'lamiz bular misol uchun alexresg o'xshagan ilovalarda juda judayam ko'p bilinadi u oynadan bu oynaga o'tib ketadi asosiy oynadan asosiy oynaga qaytish yo'li bor asosiy o'sha yo'llar orqali asosiy oynaga qaytyadi lekin agar uni single task qilmaydi qilmagan bo'lsa asosiy oyna qayta yaratiladi va shuni hisobiga o'ylanlar judayam ko'p rasm bor xotirani har bitta asoso ochilganda judayam ko'p rasmlar qayta qayta yuklashga şey to'g'ri kelib qolib bu judayam katta xatoliklar olib kelishi mumkin